Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşü olanı karşılayalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunla sunumuz. Kıynamsız dıktanlar ekranımız olsun. Amerika Xitayga qaratqan özek eksport qilish cheklamasini yengilmoqchi. Amerika özek yasash uskunalarining Xitayga eksport qilinishini cheklaydigan eng yangi qoidalar oxirgi tekshirish bosqichiga kelgan bo'lib, bu harakat Biden hukumatining Xitayga qarshi yo'l qo'ygan cheklamasini tizdan kuchaytirishga tayyorlik qilayotganligining belgisi deb qaralmoqda. Amerika vazining 6-oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Amerika amaldorlari yaqinqi bir necha hafta ichida Xitoyni ogohlantirib, o'zlarining bu oy ichida yerim o'tkizgich uskunasi va ilg'or sun'iy idrok o'zaklarining Xitoyga to'shilishini cheklaydigan qoidalarni yangilaydiganligini ta'kidlagan. Bildirilishicha, bu yangilash tadbiri 2022-yil 7-oktyabr tunji qatim e'lon qilingan cheklamalarda ko'rilgan yuchuqlarni etidigan. Amerikaning bu qoidani e'lon qilmoqchi bo'lganligiga Xitoy qattiq norozi bo'lgan bo'lib, Xitoy Amerika orasidagi jiddiylikni texnik kuchaytirib etidigan. 4-oktyabr Amerika boshqurish va hamjot ishxonasining organ to'rida yerim o'tkizgich ishlab chiqarish turi eksportni kontrol qilish o'rin tizimligini o'zgartirish nomli belgilamasi e'lon qilingan bo'lib, ismini oshkorlashni xohlamaydigan bu ishdan xabardor kishi bu belgilamaning o'zak yasash uskunalarining Xitoyga to'shilish cheklamasiga munosabatlik ekanligini dalillagan. Amerika sobiq amaldorining aytishicha, boshqurish va hamjot ishxonasi odatda davlat mudofaa, savdo va energiya tarmoqlari belgilamining mazmuniga qo'shilmoqcha eksportni kontrol qilish qoidasini chiqarmaydiganligini bildirgan. Amerika hukumatı sun'iy idrokda ishlatiladigan oliy darajalik o'zaklarga eksport cheklamasini yangilash uchun mo'ljallangan yangi qoidani hozirgacha e'lon qilmagan. Italiya pul yuvish qari guruhining orqasida Xitoyning qo'li borligini oshkorladi. İtalya saxçıları bu çarşamba 33 kişini qo'lga olgan bo'lib, bularning ichida Endrakheta qari guruhi va boshqa zaharli chekimlik atkazchiligi qari guruhiga 50 million yevrodan ortiq pul yuvib bergan Xitoy fuqarolari bor ekan. Amerika ovozining 5-oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Italiya moliya muhofazat saxchi atriti Reuters agentligiga Xitoy pul yuvish vositachilariga zarba berish jarayonida Endrakhetaning pul yuvish mulozimati bilan ta'minlaydigan Xitoy o'rinlari o'tirsida bog'lanish borligini bayqaganligini oshkorlagan. Bildirilishicha, pul muomila faoliyatini izqoqlab tekshirib aniqlangan 50 million yevro bu harakatning haqiqiy ko'lamini aksettirmaydi ekan. Saxcha amaldori bu haqda bu biz 2020-yildan 2022-yilgacha iz qo'g'lab tekshirgan deydi. Ammo tekshirish barliq harakatlarning izini qo'g'lab tekshiralmaydi. Yuz bergan ishlarning faqat 20%ini ko'ralaysiz degan. Italiya moliya muhofazat atritining saxchilari bayonotida o'zlarining 7 Xitoy fuqarosini o'z ichiga olgan 33 kishini qo'lga olganligini, ularning Rim va Italiyaning boshqa 6 bozorida zaharli chekimlik atkazchiligi va pul yuvish jinoyatini tashkillik holda qilganligi aniqlanganligini bildirgan. Bayonotda ular yana chet elga mablag' yotkazishga mas'ul atalmish pul muomila xodimlaridan taxminan 10 million yevro naqd pulni qo'lga tushirdik degan. Saxchilarning aytishicha, bu xil savdoda xaridorlarning pulini naqd yotkazishga bo'lmaydi ekan. Xaridor faqat ta'minlovchi sotgan dorilarni sotib oladi ekan. Ammo Xitoy bu pulning oxirgi boradigan o'rni ekan. Pokiston tashqi ishlar ministri Xitoyni ziyoratda bo'lmoqda. Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi Pokiston vaqtli hukumatı tashqi ishlar ministri Jalil Abbas Jilani bilan ko'rishdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligining bu vaqtdagi bayonotiga asoslanganda, Wang Yi Tibetning Ningxi shahrida o'tkazilgan 3-chi navbatlik Himalaya munbiriga qatnashish uchun Xitoyga borgan Pokiston tashqi ishlar ministri Jilani bilan ko'rishgan. Wang Yi suhbat jarayonida bu yil Xitoy rejimi raisi Xi Jinpingning bir belbog' bir yo'l qurilishining hamda bu plan bo'yicha qo'yilgan Xitoy-Pokiston iqtisod koridori qurilishi boshlanganligining 10-chi xotira yili ekanligini eskartib, biz layoqatli taraqqiyotni ilgari suradigan yana nurg'un koridorlarning qurilishini umid qilamiz deb jar solgan. Wang Yi Pokiston vaqtli hukumatı bosh ministri Anwarul Haq Kakarning mushu oy ichildigan bir belbog bir yo'l munbiriga qatnashish uchun Xitoyga qiladigan ziyoratini qarshi oldiganligini bildirib, Xitoyning zamonaviylashish yaratgan fursatlarni Pokiston bilan o'rtoqlashishga tayyor ekanligini ta'kidlagan. Ministr Jilani mo Xitoy-Pokiston iqtisod koridorining Pokistonning iqtisodiy jihatdan o'zgarish hosil qilishiga kafolatlik qilganligini eskartib, Xitoy bilan bo'lgan munosabatni taraqqiy qildirish Pokiston tashqi siyosatining mangu
күнделік үлтеші ішкәлігіні кәлгісудімі шындақ болудығалықыны баян қылған. Қытай Пакистан білім болған ішкі тәрәплік мұнасыветіге әр қандық әквалды жүкір дәрекелік стратегелік әмкерлік деп еніқлімі бәрмәкті. Ішкі дәулет бір бәлвақ бір ел құрылышының бір қысымы болған Қытай-Пакистан ұқтысат коридоры дайырысы да бір қатар қатнаш вә ұл әсліхә түрлеріне бірлікті елік қоймақты. Қытай чәт әл шіркет башқұрғычыларының Қытайды саяхат қылышыны чәкледі. Қытай бір қысым чәт әл шіркетлерінің жүкір дәрежелік башқұрғычыларының саяхат қылышы чәкленген районға айланған. Валкочысы кезінің бүгінкі қабіріге асасланғанда Қытай бұй ел чәт әл шіркетлерге тұтқан қаттық позициясы вә оның бір қысым банкерлер вә башқұрғычыларының саяхат қылышыны чәкліші Қытайғы саяхатке беріш әндесіні күчейткен. Шының білін бәзі шіркетлер саяхатны әмәлден қалдырған яки кешіктірген. Башқы шіркетлер нормал саяхат пиланыны сақлап келген болсымы, бірақ олар еңі бейхатерлік тәдбері қолланған болып, бұның ішеді қызметкілерге ялғыз әмәз, бәлкі башқылар білін бірлікті Қытайғы керәлейдіғалықыны тәкітләшке башылған. Білдірілішчә, кішілер Қытайғы саяхатке берішті интайын ихтияччан болып қалған. ATG Travel Worldwide'nin baş icraiye emeldari Tami Kırın'nın eğitişçe, Xtay'ını sayahat kılmakçı bolğallar pekat hizmette muhim olgan sayahatını kılışını da tavsiye kılıdıken. Bildirilişçe, bu şirket mahsus dünyadaki çoğun hocayırlar bilen hemkarlaşıdığan şirket iken. Kırın'nın eğitişçe, o yakınkı bir netçe hepte işçi de Amerika şirketlerinin Xtay'ı kılıdığan soğuda sayahatını emelden kaldırgan ya ki keçiktürgelerinin sani tahminen 25%'den aşkan. Amerika hükümeti münasebetlik tekşürüş dokulatı 9-cı ayda elan kılgan bulup, ziyaretini kubul kılgıçılarının 5'ten bir kısımı Xtay'ı seyahatke berişini azaytıqan. Çet el başkurguçularının Xtay'ı seyahatke barmaslıqı Xtay-Amerika münasuvetini ciddileştirir etişi mümkün ikken. Garip emeldarları ve kişilik hukuk teşkilatlarının bildirişçe Xtay seyahat çekilmesi arqılıq öktikilerge besim kılış, ya ki çet el şirketleri ve çet el hükümetler bilen bulgan talaştar dışta evzel uğrunğu erişini pilallıqan bulup, bırak Xtay taşkışlar ministerliği bu haberge teyxişi hiç kan қандақ инкас бүлдірмеген. Хамас Исраилияге қаршы әрекет башлады. Бүгін әтіген шүжей вақты 6:20-дан башлап, Палестин қаршылық көрістіш тәшкілаты Хамасның рәхбәрлігіде Исраилияның еқынқы айлардын бұян Мәскеде Ақсағы қылған дәпсендікілік әрекетлерге зәріп беріш үшін Ақса кәлкіні намыда кен көлемлік хүжім башланды. Әл-Газира торының бүгінкі хабірді білдірілішчә, Хамасының қораллық қысымы болған шәһид Иззиддин Әл-Қассам бригадасы Исраилияға қарсы Ақса кәлкіні әрекетіне башлағандығын, Исраилияның Мәскиде Ақсаны дәпсенді қылғандығының бәділіне өтейдіғандығын илан қылған болып, арқыдылла Исраилияға мыңлыған ракета мөт құйып берген. Hamas Aqsa kelkuni harakatining boshlanishi bilan Isroilga 5000dan ortiq raketa mayot otqanligini, ishg'olchining barliq jinoiy qilmishlariga xotima berishni qaror qilganligini bildirgan va butun arab islom davlatlarini Falastin xalqining haqliq harakatlariga yordam qilishga chaqirgan. Navbatda butun dunyodagi taratqularning diqqati Falastinda bo'lib, to'qunish hali ham shiddat bilan davomlashmoqda. Hamas tashkiloti yahudi ultraq rayonlardan 7 ni qo'lga tushirgan bo'lib, mazkur rayonlardagi yahudiylarning hamma narsini ishlab qichishqi boshlagan ko'rinishlari shundoqli ko'plagan Isroiliya askarlarining o'ldirilganligiga oid simlar ijtimoiy uchur vositalarida keng tarqaldi. Isroiliya axborotlarida bildirilishicha bosh minister Netanyahu Isroiliyaning rasmiy bir urush ichida ekanligini va Hamasning buning badalini to'laydiganligini bildirgan. Shundoqli to'qinishda hozirgacha 22 Isroiliyalikning o'lganligi 545 Isroiliyalikning yaralanganligi bildirilgan bo'lib, Hamasning yana 52 yaqin Isroiliya askarini asirga olganligi va bu sonning tixmi oshidiganligi bildirilgan. Nöbette Hamas kısımları Gazze bilen çigirdaş bolgan Gılafu Gazze çigirasını bösüp ötken bolup, nurgun caylarını kontrol kılıp bolgan. İsrailiye taratkulleri Netanyahu hükümetini ayıplap, İsrailiye istihbaratının iğir hatalık ötküzgellikini, bu derecedeki kan kölemlik harekettin pütülley habersiz kalgalakını, şunlıkla İsrailiye yıllardın biyan mahtınıp gelgen tümür gümbez raketamiyot kalkan sistemisinin mu ışkı yarmay kalgalakını, Gazze'den etilgan nurgun raketamiyotlarının nurgun caylarına iğir zerbe bergenlikini bildirişmekte. Nöbette dünyanın her kaysi yaylardaki Avasiya şirketleri İsrailiye'ye barıdığan uçuşlarını tohtat kallıkını ilan kıldı. Türk Dünyası Hükümet Güvahlıkı Birleşmesi kuruldu. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan Ramki gelişimi imzalap, hükümet güvahlıkı resmiyetlerini beceriş işlerine kolaylık yaratıp veriş için Türk Dünyası Hükümet Güvahlıkı Birleşmesi kurup çıktı.
Türkiye Avazı Radyosu haberde kayıt kılınışça paytaxt Ankara'da ötküzülgen imza kuyuş murasımağa Türkiye Adliye Ministeri Yılmaz Tunç, Adalet ve Terakiyat Partisi Muavin Reisi Binali Yıldırım, Kazakistan Adliye Ministeri Azamat Nesipbayeviç, Özbekistan Adliye Ministeri Ekber Taşpolov, Azerbaycan Adliye Ministeri Fikret Memedov, Kırgızistan Muavin Adliye Ministeri Orozbek Sidikov katarlıklar katlaşkan. Minister Yılmaz Tunç, Türk Dünyası Hükümet Güvahlıqı Birleşmesi'nin her kaysi devletlerinin puhralarına intayin muşim kolaylıklarını yaratıp biridigallıqını bayan kılıp, Türk Dünyası Hükümet Güvahlıqı Birleşmesi kurulgan deyinkin, Birleşmege aza bolgan Türk devletlerinin biride becerilgen hükümet güvahlıqı öz devleti de becerilgendekle kanuni küçge iyi buludu. Demek Türk devletlerinin biride becerilgen vakaletname başka aza devletlerde mu küçge iyi buludu. Çet eldeki konsulhana ya ki elçihanalardan vakaletnamenin orijinalini evetişki kerek kalmaydı digerlerine kayıt kılgan. O sözünü devamlaştırıp birleşmemizden kılıdığan hizmetleri dünya hükümet güvahlıqı kesbinin terakkiyatı ülge buludu. Şinemen ki kelgüsü de halıgan Türk bu hemkarlıkı katnaşıp bizni küçeydüdü digen. Hürmetli körmelerimiz, şunakalı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ertik programımızı görüşürüz. Aman boğayızlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.